Sporçu sizlarni hayron qoldirishi davom etadi. Har bir safarda o'ynaganimizda kammidi 10 mingta odam borgan. Eintracht jamoasi bu biznes proyektmi? Men paqir kishpanada. Men o'zimga gastinsam berib, ya'ni ustiga pul berib, bular yondirib yuborishgan ko'p joylarni. Men oldimu, ketdi qarab tepaga qarab. Bitta boshqa aksionerlar ham o'zicha gapirib, O'zbekistonga xat yozgan payti ham bo'ldi. Biz 26 yil ichida birinchi marta yutishimiz ekan. To'g'rimi ekan, biz o'shamiz Barselona 3-0 yutyotdimi, Rostamni. Bir necha bor o'zbek futbolchilarini qiyans ko'ribdi. Nima uchun ko'rikdan o'tmadi? Kimni taklif qilgan bo'lar? Mana hozir Shomurod o'ynayapti. Xitoydir shu bolani Eintrachtga olib ketaman deganlar. Rosa xohlagan yo'q. Hammaga yoqdi bizda. Trener juda katta pul, 20 million pul so'radi. Shuni aytaman, mana bor paxta ko'rdi, mana nasafda bor, aytmayman familiyalarini. Mana shu jamoalardan qaysi futbolchilar Eintrachtga qayta olib qolsa hayron bo'lmaysan. Mani o'tdi, mani mavqeyimni hech kim bilmaydi. Bugungi o'zbek futbolining eng oldi klublari haqida fikringiz qanaqa? Juda qiyin menga bu narsani aytish. Nasaf komandasi ham Superliga, super komanda bo'ladi. Nobahor muxlislari gaplashib arendaga olib kelganman qaytarib yana. Nosir Al-Xalayfiy bilan. Yashayman, to'ppa-to'g'ri. Ishim shu Ulug'bek Baqoyevni shunaqa. Shunaqa, murabbiy. Ular bilan ham gaplashganman. Men ukam, men Jaqadirdon ukam, Jahongir Ortiqxo'jayev otdi. Endi to'g'ri, bizda hali ham bor o'sha tanish bilish narsalar. Tepadan telefon, pastdan telefon. Masalan, Galsuy pausudada kelib qolsangiz, Toshkentda hech kim so'ramaydi, endi o'tib ketaveradi. Agar imkon bo'lsa, qaysi jamoa olgan bo'lardingiz? Real Akademiyasini ochmoqchi edik. Nima uchun UEFA unga ruxsat bermadi? Bilmadim buni. Aripov familiyasi sizga nimani anglatadi O'zbekistonda?